Assalomu alaykum, hurmatli oilaviy tun obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun ko'pchilik ag'alarimizda talablarına binoan, xudo xolasa, Hazorasp bozoridan dollar rubl kursini aytib o'tib ketamiz. Ko'rib kuzatib borasizlar, обязательно layk bosib, kommentariya yozib qoldirasizlar, obunachilar. Qaranglar, bugungi sanani aytsak, 2025 yil 6 may, haftaning ikkinchi kuni. Azon bilan bo'lgan savdoni aytamiz, sizda aladan kurs bo'ladi. 100 dollarni savdo olishlari 1 million 290 ming so'mdan bo'ladi ekan. 100 yevroni savdo olishlari, hurmatli obunachilar, 1 million 440 ming so'mdan bo'lib turibdi ekan. 1000 rubl 154 ming so'm bo'lib turibdi ekan. Sizlarda aladan kurs ekan. 1000 tanga, hurmatli obunachilar, 25-24 bo'lib turibdi ekan. Обязательно videolarimizni qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, aka-ukalar jo'natib borasizlar. Biza qisqacha sizlarga, xudo xolasa, shapkalar bilan tanishtirib o'tamiz. Videoligimiz qisqacha bo'lib qolmasligi uchun. Ko'rib kuzatib borasizlar. Klubni aylangan mana pishib keldi, hurmatli obunachilar. Katta-kattalari keldi, qaranglar. Bugun G'ayrat boyandamiz. Yana G'ayrat boy esa shunda assalomu alaykum deymiz. Sog'misiz, omonmisiz, charchamasdan. Sizlar bugun shapka bo'yicha haqiqatdan ham assortiment ko'p. G'ayrat boy. Yosh shapkalar. Ha, yoz shapkalar hammasi bor. Bor. Hammasi bor. Ko'rib kuzatib borasizlar. Qarang, shapka boshlanish narxi necha so'mdan boshlandi, G'ayrat boy? 20 ming so'mdan. 20 ming so'mdan boshlanadi. 20 ming. 20 ming so'mdan boshlanadi. 50 ming so'mdan bor. Bor, 50 ming so'm. 50 ming so'mdan bor dedilar. Qarang endi. Ya'ni assortimenti dim ko'p, расцветка lari, hurmatli obunachilar. Qarang endi, bu necha so'm bu? Bular 25 ming so'm setkali. Ha. Плащёвка tovar bo'ladi endi. Плащёвка agar setkali. Bular 10 xilisi bular, 10 xilisi bor. Bular 20 ming so'mdan yana oq shapkalar. Ha. Bular ham hamma цвет lari bor. Qora цвет i, серый, har xil цвет lari bor. Ha. Дальше. Keyin obunachilar, qarang, bu yerda 7 yashardan 70 yashar Bor, zehna shapkalar. Shapkalar bor. Ha. 35 ming so'mdan. 35 ming so'mdan. Tovari zo'r. Tovar yaxshi. Tovari zo'r. Hamma цвет lari bor. Emchak toza цвет kelyapti. Bular yana bizning toza цвет bo'ladi, obunachilar. Уже расцветка larni ko'ringlar ichida. Hammasidan bor axir. Aytaylik, G'ayrat boy. 20 ming so'mdan inshaalloh bular. 20 ming so'mdan. 20 ming so'mdan. 20 ming so'mdan ketdi. Ha. Setkalari ko'p olacak bo'lsa, mana bu yechib beramiz. Kelish qaytib beradigan bor. 18 ming so'mdan beramiz, 18 dan. 18 ming so'mdan berasiz. Ha, цвет lar ko'p. Ha. Shlyapalar. Shlyapalarning ikki xili bor. Qani, shlyapalar ko'p odam so'raydi. Ha. Katta xilisi bor, bo'sh xilisi bor. Ha. Mana bu bo'sh xilisi. Bu bo'sh. Ha. Mana bu Katta xili bor, katta xilisi. Ikki xilisi bor endi. mana bu katta xilisi. Havo necha so'm bu? Bular 25 dan. Bular 25 ming so'mdan. G'ayrat boy, bo'sh necha so'm? Bo'sh 15 ming so'm. Bo'sh 15 ming, kattasi 25 ming. 25 ming so'mdan. Endi российский o'zini nasi bor axir. U заказ beraversalar, biz tuzatib beramiz buni. Bu katta tuzatib beramiz. Biz apparatlarimiz bor, apparatni o'zi qatirib tuzatib beramiz buni. Xudo Bo'ldi, xohlasa. bo'ldi. Заказ bergan odamlar. Tushunarli. Yosh katta odamlarga фуражка lar. Фураж 6dan 60 65 ming. Necha so'm bo'ladi bu? Bular 35 ming so'mdan. 35 ming so'mdan. Цвет lari bor. Havo. Hamma цвет lari. Yana Qara цвет bu bor, серый. Ne bu? Фуражка deyiladi. Obunachilar, фуражка. Bu bojalar. Bular o'rdak pullar. Ha, o'rdak pullar ham 35 ming so'mdan beramiz. O'rdaklar ham 35 ming so'mdan. Bojalar yana bojalar Bojalar necha so'm? 56 dan 60 размер gacha bor. Bular 55 dan. Ha. Yo'q, 55 размер dan 60 gacha размер lar bor, ha. Buni ham yashib beramiz. Bo'ldi, kelishib kelib berasiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Keling, shapka. Shapka olacakmisiz? Hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar, hamma assortimentdan bor. Yumshak shapkalar ham bor yana. Panamalar ham bor, panamalar. Panamalar 12 13 ming so'mdan beramiz. Havo. G'ayrat boy, ya'ni shu shapka deb kelsalar, скидка si bilan beriladi. Xohlasa kelaversinlar. Obunachilar, Yashib beramiz. 9 may kuni, xudo xohlasa, 9 may kuni 5 nachada ekan. 9 maydan bir ham kelsalar, скидка bo'ladi. Bo'ladi. Keyin kelsalar ham, bir kun keyin kelsalar, скидка bo'ladi. Kelaversinlar. Esen meni kutib qolamiz, G'ayrat boy anda. Nomerlar aytamiz, G'ayrat boy. 97 dan Havo. 856 39 39. 97 dan 856 39 39 telefon bog'lanasizlar, hurmatli obunachilar, bemalol. Qani, ina. Ha, sog'mang. Yaxshimisiz, Baxtiyor aka? Sog'misiz? Charchamasdan. Nechik, ajoyibman. Конкретно qang. G'ayrat boyni keldilar. Постоянный клиент lari. Narxi zo'r berdilar. Bo'ldi. To'ylarga yaxshi. Asa G'ayrat boy, xudo xohlasa, yana video davomida masalani ko'rasamiz, ko'rib boradilar.